Bugun Kalyari klubi o'z uyida Empolini qabul qiladi. Eldor Shomurodov asosiy tarkibga kiritildi. Ajoyib yangilik, Srechko Katanes Osiyo Kubogida ishlayotgan eng yaxshi murabbiylar qatoriga kiritildi. Tezkor xabar, Nabahor klubiga Yevropalik mutaxassis keldi. Bugun Abduqodir Husanov jamoasi Lans mehmonda Lyon bilan bahs olib boradi. Kecha bir qator legionerlarimiz o'z klublarida gollar kiritishdi. Rubinni mag'lubiyatdan qutqargan legionerimiz Rustam Ashurmatov o'yini qanday baholandi? Abbosbek Fayzullayev 73 daqiqa o'ynagan o'yinda CSKA o'z maydonida tayyor g'alabani qo'ldan chiqardi. Superliga Neftchi Jizzaxda g'alaba qozondi. Endi shu va boshqa transfer yangiliklar bilan dasturimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar ko'rib turgan kanalingiz Tezkor futbol kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, biz boshladik. Videoni ko'rishdan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz homiysi Mosbet kompaniyasi. Kommentariyadagi silk orqali ro'yxatdan o'ting va promo kod joyiga gol 55 so'zini kiriting. Birinchi marta pul to'ldirganingizda 3 million so'm bonusga ega bo'ling. Bundan tashqari Osiyo va Yevropa futbollarini jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Eng yaxshi koeffitsiyentlar Mosbetda. Omad silkasi kommentariyaga biriktirilgan. Superliga Neftchi Jizzaxda g'alaba qozondi. Superliganing birinchi turida Farg'onaning Neftchi jamoasi Jizzaxda Sudiyona bilan bellashdi. Uchrashuvning 15-chi va 62-chi daqiqalarida Neftchi klubining hujumchisi nigeriyalik Nusungusi tomonidan kiritilgan gollar farg'onaliklarning g'alabasini ta'minladi. Jizzaxliklarning yagona goli 94-chi daqiqada Lubchi Doriyev tomonidan kiritildi. Rossiya chempionatining 19-chi turida CSKA o'z maydonida Orenburg jamoasini qabul qildi. Uchrashuvda 1-1 hisobi qayd etildi. Abbosbek Fayzullayev uchrashuvni asosiy tarkibda boshlab, 73-chi daqiqada zaxiraga olindi. Aziz do'stlar, Abbosbek Fayzullayevni Orenburgga qarshi harakatlarini ko'rmoqchi bo'lsangiz, kommentariyadagi Telegram kanalimiz orqali o'tib ko'rishingiz mumkin. Rustam Ashurmatov Rubinni mag'lubiyatdan qutqarib qoldi. Rossiya Premier Ligasi 19-chi turdan o'rin olgan Krasnodar Rubin bahsi o'z yakuniga yetdi. Uchrashuv 1-1 hisobdagi durang bilan tugadi. Dastlab 36-chi daqiqada Olisugun hisobni ochgan bo'lsa, 90-chi daqiqada O'zbekiston milliy terma jamoasi himoyachisi Rustambek Ashurmatov oradagi hisobni tenglashtirdi. Shu tariqa Rossiya Premier Ligasi turnir jadvalini boshqarib kelayotgan Krasnodar o'z maydonida ochko yo'qotdi. Qozonliklar esa 29 ochko bilan 6-chi pog'onada bormoqda. VxSkore talqiniga ko'ra 27 yoshli legionerimiz o'yini 7.7 balga loyiq ko'rildi va uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi deb topildi. Turkiya Superligasi Rizespor Kayserispor'ni yirik hisobda yutdi Aliqulov va Shukurovchi. Turkiya Superligasi 28-chi turidan o'rin olgan Rizespor Kayserispor uchrashuv bo'lib o'tdi va unda mezbonlar yirik 3-0 hisobda g'alaba qozondi. Rizespor safida harakat qilayotgan legionerimiz Husniddin Aliqulov asosiy tarkibda maydonga tushib to'liq harakat qildi. Osiyo Kubogidan so'ng Kayserispor a'zosiga aylangan Otabek Shukurov zaxirada qoldirildi. Ma'lumot uchun bugungi bellashuvdan so'ng rizeliklar 39 ochko bilan 6-chi o'rinda bormoqda. Kayserispor klubi esa 35 ochko jamg'arib 10-chi pog'onani egallab turibdi. Bitta o'yinda 2 gol va 2 golli uzatma. Legionerlarimiz Jasur Yaxshiboyev hamda Shahboz Umarovlar chempionga xos o'yin ko'rsatdi. Ordabazi chempionatning yangi mavsumini yirik g'alaba bilan boshladi. Aleksandr Sednyov shogirdlari o'z maydonida Karagandaning Shaxtyor jamoasini qabul qilib, raqib darvozasiga javobsiz 5 to'p kiritdi. O'yinning 13-chi daqiqasida Jasurbek Yaxshiboyev pasidan keyin Shahboz Umarov raqib darvozasini ishg'ol qildi. Bellashuvning 37-chi daqiqasida Jasurning o'zi Qozog'iston chempionatdagi birinchi golini kiritdi. Mohir hujumkor futbolchimiz Asxat Tagirbekovdan qabul qilib olgan to'pni boshi bilan raqib darvozasiga joyladi. Shahboz Umarov 61-chi daqiqada jamoadoshi Zlatinni qulay pozitsiyaga chiqarib serbiyalik futbolchining goliga mualliflik qilgan. Shu tariqa Ordabazi yirik hisobdagi g'alabasi evaziga to'plar nisbatiga ko'ra musobaqa jadvalida birinchi o'ringa ko'tarildi. Nabahor klubiga Yevropalik mutaxassis keldi. Lochinlar murabbiylar shtabi xorijlik mutaxassisini jalb qildi. Serbiyalik Marko Drekalovic bu mavsumda Samuel Babayanga jismoniy tayyorgarlik bo'yicha yordam beradi. 1990 yilda tug'ilgan murabbiy bilan 2024 yilning 30 noyabr sanasiga qadar shartnoma imzolandi.
Drekalovich Nabahorda so'nggi 4 yildagi 5-chi xorijlik fitness murabbiyi hisoblanadi. Avvalroq jamoada mazkur lavozimda Agustin Chirisa, Aleksandr Galich, Aleksandr Stoymirovich, Aleksa Boshkovich faoliyat olib borgan edi. Ajoyib yangilik, Srichko Katanes Osiyo Kubogida ishlayotgan eng yaxshi murabbiylar qatoriga kiritildi. Xorijlik jurnalistlardan biri 2023-2024 mavsum uchun Osiyo terma jamoalari murabbiylari reytingini tuzib chiqdi. Birinchi o'rinda Iroq terma jamoasi bosh murabbiyi, ikkinchi o'rinda Tojikiston terma jamoasi bosh murabbiyi, uchinchi o'rinda Tailand bosh murabbiyi, to'rtinchi o'rinda terma jamoamiz bosh murabbiyi Srichko Katanes deb topildi. Terma jamoamiz bosh murabbiyi Srichko Katanes haqida so'z borarkan, uning jarohatlar tufayli ko'plab futbolchilarsiz o'ynashiga to'g'ri kelgani yoziladi. Mavjud vaziyatni inobatga olganda O'zbekiston Osiyo Kubogini yaxshi o'tkazgani ta'kidlandi. Terma jamoaning o'sayotgani yaqqol ko'zga tashlandi. 2023-2024 yillarda o'tkazilgan 19 ta o'yinda bor yo'g'i 2 ta mag'lubiyat qayd etilgan va ko'plab yosh futbolchilar tarkibga jalb etilgan deb fikr bildirilgan. Bugun Abduqodir Husanov jamoasi Lans mehmonda Lyon bilan bahs olib boradi. O'yin bugun 00:45 da. Bugun Kalyari klubi o'z uyida Empolini qabul qiladi. Eldor Shomurodov asosiy tarkibga kiritildi. Kalyari bugun Italiya A seriyasi 27-chi tur doirasida Empoliga qarshi safar o'yinini o'tkazadi. Quvonarlisi, Orolliklarning O'zbekistonlik hujumchisi Eldor Shomurodov uzoq muddatli tanaffusdan so'ng maydonga qaytdi. Kalyari matbuot xizmati Eldor Shomurodov qaytnomada ekanini va Empoliga qarshi asosiy tarkibda maydonga tushishini ma'lum qildi. Eslatib o'tamiz, Empoli Kalyari o'yini bugun 3 mart kuni 19:00 da boshlanadi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimiz shulardan iborat edi. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.